Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari hamda YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham mamnunman. Hozir men Amerika servisiga yana keldim. Bugungi qahramonimiz Trailblazer avtomobili, eslatib o'taman. Bugun 4-may sanasi, soat 21:30 tungi vaqt. Trailblazer avtomobiliga mana bu yerda propan gaz balloni uskunasi o'rnatilyapti. Xudo xohlasa, ushbu videorolik orqali quyidagi savollarga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Turbo dvigatelli avtomobillarga propan gaz balloni uskunalarini o'rnatish mumkinmi? Sovutilgan metan o'zi nima? Euro 3 yaxshi probeg beradimi yoki Euro 4 metan ustanovka qiladigan bo'lsangiz, yaxshi probeg beradimi? Umuman olganda juda ham sizlar uchun foydali bo'ladi degan niyatdaman. Qolaversa boshqa savollarga ham yo'l-yo'lakay videoni ko'rish davomida batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz, xudo xohlasa. Ha, Amerika servisining telefon raqamlari mana bu yerda ko'rsatilgan. Aynan mana shu raqamlarga telefon qiling, iltimos. Juda ham qattiq iltimos qilib qolaman, chunki menga telefon qilib, metan 65 ta qancha bo'lyapti yoki umuman olganda boshqa savollar bilan bezovta qilmasligingizni istardim. Farhod akaning telefon raqamlari ko'rsatilgan. Lokatsiya ham mana shu yerda. Lokatsiyani ham tushuntirib o'tib ketaman. Navoiy shahri hokimiyati bu tomonda joylashgan. Bu tomon esa Nemeziga ketish yo'li aynan mana shu yerda. Mana bunday tarzda Amerika servis deb yozilgan. Bemalol kelib, o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'yicha ham murojaat qilishingiz mumkin. Yo'lda ham to'g'risi bannerlari ko'rsatilgan. Otni qashqasiday ma'lum. Xullas kalom, yo'lda umuman tovushda adashmaysiz. Videoni ko'ringlar, sizlar uchun foydali bo'ladi. Trailblazer avtomobiliga propan gaz balloni uskunasini o'rnatish jarayonlari haqida, ishlashi, probeg qanaqa beradi, metan yaxshimi yoki propan yaxshimi, umuman olganda barcha savollaringizga javob olasizlar. Demak, boshladik. Qarshimizda Trailblazer avtomobilining dvigatel qismi juda ham katta, ko'rib turibsiz. Endi bu yerda nimalar o'rnatilgan va bu uskunalar nima vazifalarni bajaradi, birma-bir Farhod aka tushuntirib ketadilar. Ketdik. Assalomu alaykum, avvalambor. Bunimizda Euro 3 propan ustanovka qildik. Так, Euro 3 turetski reduktor, elektroklapan, filtr ham joylashtirilgan. Через одиночка дозатор бөліп кіріпті моторге. Мотордағы олаты өзіне кешілген олаты ham ochib ko'rsatamiz. Bu uchlik motor atmosferini Euro 3 paketlanada to'liq ishlab biladi. Captiva uchligimiz bilan motori bir xil desa ham bo'ladi. Elektrovor tarafdan farq qilishi mumkin, miya tarafdan farq qilishi mumkin, lekin motor qismidagi holati ishlashi bir xil. Bunda ishlash holati V-obrazga ishlaydi, 3 ta porshin bu holatda ishlaydi. Captiva'nikida bunaqada ishlaydi. Lekin prinsipi bir xil. Zadni передний видящий bilan ikkalasida ham bemalol yetkari berib biladi reduktor. Yurishdagi holati, effekti undan o'zgarmaydi, chunki motorda o'zini ham programma qildik. Yana programma jarayonida bularni monitori, tablolari inglizcha yozuvda bo'ladi. O'shalarni ham ruschaga o'tkarib, monitorni o'zini ham kilib yo'qotadigan holatga olib keldik. Buning uchun varianti ham bor. Bunda kulchatil joylashtirilgan joyini ko'rsatamiz hozir. Yuring. Ha. Kulchatili pastda joylashgan. Hozi yoqib ishlatib ko'rsataman. Olo gaz yog'mini balon o'rnatilyapti. Bismillah. Hozir benzinda ishlab turgan holati bu. Mana bu kulchatil pastga tursa, benzin yonib gazga o'tadi. Bitta gaz bosasiz, gazga o'tadi. Ana shunday holati. Hozir gaz bo'lgandan keyin bu legirovka qilinadi. Yana yurishdagi holatini ko'rsatamiz. Bunimizga tak 63 talik zapaski tabletka balon deydi. Turetski balon o'rnatyapmiz. Balon yangi. Ish kilosi 31 kg. Litri tak qani edi buni? 63 litrlik. 63 litrlik. 63 litrlik propan zapaski tabletka. Armaturalari ham original qo'yildi. Buni oddiy ham bor. Bu originali ichidagi trubkalargacha plastmassiy. Boshqalarida buni alyumin trubka keladi, u ko'pga bormay chirib qoladi. Zapravochlar pastda o'rnatilgan. Hozir ustanovka balla qo'ygandan keyin yana turishdagi holatini ko'rsatamiz. Balonning ko'rinish holati, takta qanaqa turish holatlarini yana ochib ko'rsatamiz. Hozircha shular.
Endi savolda, misol uchun bunga metan qo'ysa effekti qanaqa bo'ladi, propan qo'ysa effekti qanaqa bo'ladi? Na klient xohishda propan bo'lyapti hozirgi holatda. Bunda metan qo'ysa ham bo'ladi. 2.75lik, 2.65lik o'rnatsa bo'ladi. Xuddi shu holatda Euro 3 holatida ustanovka qilinadi. Bagaj joyiga. Bagaj joyiga bu dissidenkalar olinadi. Dissidenkalar, xuddi Captiva'langida dissidenkalar olib tashlanadi, to'liq nima polli o'ziga olib borilgandan keyin polli o'ziga ustanovka qilinadi. Ustaki 2.75 normal holatda turadi, chunki buni bagaji uzun. İkide bana anayla olatta, raketa olatta koysayız şu anda. İndi hazır, misal üçün, effekt cihattan olup karagende... Yürüştaki olatta demek misiniz? Yürüştaki olatta için, bari bu propan küçülür. Propan küçülür. Lekin probek cihattan ki? Probek cihattan, yani ikide 75, bunya gidiyse 250 kilometre çalak. Kilometre yürü bir adı. İkide 75'de özü. İkide 75'den polunu bak, böyle diyen vakti, tak, ön old küpten gitken deyem. Yo, yo, bir 70.000, 75.000 ile atrofuda polni bak bo'ladi. 70.000 bilan 200-250 km o'rtacha yuradi. Shahar dalni holati. Propanda, propanda bularni rasxoti 14 ta. 100iga 14, 15 ta rasxot qiladi. Bu bilan 63 talik bilan gidayda 400, 450 atrofi yurib beradi. Narxchi yo'qolgan. Narx yo'qolgan narxi hozirgi vaqtda 4200 so'm propan. Propan 4200 so'm yuribdi. Şunda eğer hazır urup görəmiz. Propanda bir tane ersası var. Olmuş 3 talik balon 80% töladı. Bu digan 50 litr ketibdi. 50-ga 4. 50-ga 4. Bunu köpəltirəmiz 4200 so'mga. Polni baki 200-də 11000 bo'lib, 200-də 12000. 212 000-ga 400 km. 400 km yürüb beradi. O 74 000-ga 200 km. Effekt cihattan olup karagende. Ekonom tarafta, lekin metan. Ekonom tarafta da metan. Ekonom işini çıkadı. 75 min sömü bilan 200 km yürügende hem. Tak, 150 min sömü bilan 400 km yürüyordu. 150 min sömü. Bu bilan propan bilan 215 min, 212 min bile yoktu. Çorunda bir de savol tuğrul. 70 min, 60 min ranisası bordi. Misol üçün, turbo dvigatel aktan birlik. Equinox gama, trigger gama, propan kosa bulan. Yok. Equinox turbinalıklarga bo'lmaydi. Çünkü bular, mana motor tarafdan keling. Xo'sh, qarang. Motori, bular atmosferini deyilishi, nima uchun atmosferini deyiladi. Motordagi detalli, nima deydi, mednessni, materialni ishlashdagi holati. Hozir mana propan qo'yilyapti bunda. Propandagi oktan 115 dan 125 gacha ko'tariladi. Turbina Euro motorlar 125 oktanni ko'tara olmaydi, chunki materiali yupqa ulan. Mana Porsche'ni galovkasi, bloklari yupqalik tarafdan, materiali slablik tarafdan ularga oktan 15 gacha ko'tarib olasiz. 115 gacha, ya'ni 115 gacha ko'tarib olasiz. Ya'ni bu degani turbina mashinalarga faqatgina metan qo'yish mumkin. Metan 115 gacha ko'tarib berib oladi oktanni. Propan qo'yilsa 125, 135 gacha chiqib ketadi. Motor kuydirib, motor erib ketish holati chiqadi. Mumkin emas. Bu narsa mumkin emas. Atmosferani bemalol xohlaganingizni qo'yaverasiz. Xohlang Euro 3. Buni o'zini ham daje Euro 4 qilsa ham bo'ladi. Euro 4 qilsa ham bo'ladi. Endi ekonom tarafidan qilinadi ustanovkasi. Arzon jihatdan, arzon tarafidan qilinadi. Agar bunu Euro 4 qiladigan bo'lsak, gidayda 1200 lar atrof xarajat qilish kerak. U 70 ga 30 yo 80 ga 20 bo'lib qoladi. Uni o'chirish imkoniyati bor. Imkoniyati bor, imkoniyati bor. Uni ham qilib bera olamiz. 100% metan ham qilib bera olamiz. Lekin motorga nagruzka bo'ladi. Porsche taraflama gazda injektor yetkarib berish hisobi ham bor. Porsche abyomi bilan injektor yetkarib bergan holatida yetkarib bermagan, misol aytgan yoqilg'i yetib kelmasa, Porsche duruş nagruzka tushishi boshlanadi. Uni hisobida injektordagi yo liniyadagi benzin yo suyib olish mumkin yo klapan kuydirish mumkin. Ana shunday ehtimoli bor. Yana bitta savol. Aha. Yana bitta savol. Qarang, Euro 3 propan arzonmi, Euro 4 propan arzonmi? Ustanovkasi, ustanovka jihatdan Euro 3 arzon chiqadi. Euro 3 arzon. Baribir metanda ham Euro 3 arzon, propanda ham. Propanda ham xuddi shunday. Agar bunda probek jihati hech qanaqa farq qilmaydi. Yo, Euro 3 bilan Euro zapravkaga bog'liq asosan. Euro 3 bilan Euro 4. Endi o'rtacha bir 10-20 km taxminiy bor. Taxminiy Euro 4 bilan Euro 3 da Euro 4 ko'proq yurib berib oladi. Chunki u kerak vaqtiga kerakli gaz sep beradi. Euro 3 da doimiy gaz borib turadi. Porsche ustida kamera izgaranida Porsche borib kelgan holatda to'liq alov ichida ishlab turadi.
Euro 4'te kompres kaçan, Porsche ko'tarilgan vaqtiga gaz sep beradi. Ana shuna holatini hisobiga nisbatan qisqarib kelgan gaz 20 kilometrgacha razinsa berishi mumkin. Bersa berishi mumkin. U ham taxminiy. I yana bu narsa zapravkaga ham bog'liq. Davlena metanga ham zapravkani mana propanida ham bog'liq bu narsa. Toza gaz bo'lsa, propanda toza gaz bo'lsa, yaxshi kilometr beradi. Metanda sovutilgan gaz bo'lsa, yaxshi kilometr beradi. Umuman olganda savol tushunmayman. Sovutilgan nima anglatadi? Sovutilgan endi bu zapravkani bilishimcha mana endi taxminiy aytaman, to'liq informatsiyaga ega emasman. Metan zapravkalarda eshitganman, operatorlarda boshqadan eshitgan joyimni aytaman, bu to'liq informatsiyani aniq bilmayman. Keladigan liniyadan kompress oladi, kompressor kachat qiladi o'zini baloniga, o'zini balonidan filtrlanib, sovutilib, kolonkaga jo'natiladi. Kolonkadagi ketadigan liniyani o'zida ham gaz sovutilib, keyin mashinaning o'ziga zapravka qilinadi deb shunday nima deydi, qatoraga ishlov jarayonini aytganman. Bilganman. Afzalligi endi agar shunday bo'lsa, to'liq gaz liniyadagi keladigan gaz ham toza bo'lmaydi. Metan bo'lgan taqdirda ham unda ham qanchadir miqdorda rasosi bor. O'shani o'zini misol tozalab, filtrlab, sovutilib, gaz balonga o'tkarilsa, bu narsa ne to'ka mashinaning kilometri boshqasiga, balonning umriga ham daj foydasi bor. Sovutilgan gaz. Balon metan balonlarda ham ko'rgan bo'lsangiz, o'rda gradislar ko'rsatiladi. Gradis ko'rsatiladi. Balon gradisgacha metal issiqlikda ushlab turibiladi. Iplus shunga qo'shimchasiga davlena deyilgan joyi bor metan balonlarning. Propanlarda bularda tozalik faqat. Bularda jitkis bilan gaz bo'ladi. Boya hisoblaganimizda 80% nima uchun hisoblaganimiz sababi 80% suyuqlik bo'ladi, 20% gaz bo'ladi propanda. Ana shuni hisobiga 80 ga 20 bo'ladi bu. Zapravka oladida 80% tuyuladi degani. To'liq 100% 63 litr ketadi degani emas. Zo'r davlena kirgan taqdirda ham borsinkani boyagi 50 necha bo'ladi? 50 54 bo'ladimi? Endi ha borsin 52 53 litr urishi mumkin. U ham davlenasi yaxshi bo'lsa propan. A metanda stabilni 200 davlena ko'rsatilgan. Rabochi. Ispitaniya 300 ko'rsatilgan. Shular to'liq nimasi. Endi mana bilganimcha aytaman zapravkadagi holatini. Endi informatsiyasini aniq bilmayman. Yana xatolik bo'lsa uzr. Trenblazimizga qo'yilgan Euro 3 propanimiz turistik detektor. Bunga 63 talik propan zapasga o'rnatildi tabletka. Balonni turish holati zapasga joyiga joylashtirilgan mana. Glyushtirlarga hech narsa xalaqit qilmaydi, zapravochnisi va glyushtirlarga masofasi. Balon ko'rinmaydi uzoq masofadan. Bemalol shunaqa tegish ehtimollari bo'lmaydi. Ichkaridagi fikulchatimiz hozir ishlash holatini ko'rsatamiz. Xo'sh, bunga elektron fikulchatil qo'yildi. Benzin yonadi. Gazga o'tadi. Gazga ishlab turish holati. Naboroda. Mashina avtomat. Yurishdagi effektlarni ko'ramiz. Boshlang'ich aparat. Holatlar effektlar narvanlar qisqa masofaga 100 ga chiqib beradi. Kelib to'xtaganda ham motorda hech qanaqa detonatsiya bo'lmaydi, aparat bir xil saqlab turadi. Avtomat D holatida. Sizga ham siltash bo'lmaydi, motor bir xil tekislikda ishlab turadi. Bunda tablolarini kelib ko'rsatadigan monitorlarni ochib berildi, rus tiliga o'girib berildi, ingliz tilida biladi o'zi. Bu yerdagi tablolarning hammasini ham rus tiliga o'tkazib berildi programma orqali. Yana qo'shimchasiga motor prashivkasi ham qilingan. Yushani hisobiga yurishdagi holati effekti nisbatan benzindagiday holat beradi. Mana hozir yana bir marta tekshirib ko'ramiz yurishdagi holatini. D ga turibdi mana yurishdagi holati.
Xolos to'y apparat. I gazda turibdi mana pastda gaz ko'rsatib turibdi. İkinci skorusu yüzde 80 veriyordu. Üçüncü skorusu bitkendi. 100 ge bar kol yaptı. Skorusu almıştırışlar yaptı. Tez böyledi. Skorusu takı olatı yaptı. Yakışı. Nagruskanı soğuk da. Hoklagan bar ki çıkarışız mümkün. Ama ki rahmat. Hizmetle bize ekranda nomerlerimizi kaldıramız. Soğuk bilinler. Taqdim etilgan ma'lumotlar sizlar uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, videoni yaqinlarga ulashinglar, chunki bu juda ham foydali video bo'lgan deb o'ylayman. Ko'pchilikni aynan metan gaz balloni uskunalarini kuzatib boruvchilarni, qiziquvchilarni juda ham ko'plab savollarga javob topadigan video bo'lgan. Ha, aytgancha siz Amerika servisi orqali bemalol avtomobilingizga kredit asosida ham avtomobilingizga umuman olganda gaz balon uskunalarini o'rnatishingiz mumkin. Bu yog'i Damas'tan tortib Tesla'gacha любой mashinaga, Maribu Turbo bo'ladimi, Equinox bilan, Tracker bilan, Trailblazer, Tahoe, Traverse, любой mashinaga, Kia'ga ham, yoki bo'lmasa Hyundai'ga ham, Tesla'ga ham metan gaz balon uskunasini o'rnatib berib yuborishadi. Ekraningizda telefon raqamlar ko'rinib turibdi. Bemalol kelib murojaat qilishingiz mumkin. Telegram manzil ham shu yerda ko'rsatilgan. Telegram guruhiga o'tib ham bemalol o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'yicha murojaat qilib kelib metan gaz balon uskunalarini o'rnatsangiz bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomatlik tilayman.